Payg'ambar alayhissalomning oq sochlari xurmoga ekilgan ekan. Qora fond ustiga qo'yib, eshiklarni yopib, derazani yopib, og'zimizni yopib, havo kirmasin deb hamma ehtiyotni qilib, mo'y muborakni qo'yib salovat aytsam, mo'y qimirlayapti. Hech bunaqasini oldin ko'rmadik. Mo'y muborak salovat aytganda borib kelyapti, borib kelyapti. Ziyorat qildik, alhamdulillah. Keyin uni olib kelib, yana olib ketganlar menga bir narsani ko'rsatishdi. O'sha muborak sochni kompyuterga solib, necha ming marotaba kattalashtirib ko'rganlarida sochni mo'yning ichida la ilaha illalloh Muhammad rasululloh yozilib turibdi. Sochda, bitta sochda kattalashtirib ko'rilgan la ilaha illalloh Muhammad rasululloh yozilib turibdi. Mim harfini, Muhammadning mimini ichini kattalashtirib ko'rilsa, mim harfi dumaloq bo'ladi. Mim harfini ichiga la ilaha illalloh yozilgan. O'qiysiz. Kim yozadi buni soch ichiga? Kim yoza oladi?